Assalomu alaykum YouTube'dagi obunachilar, kuzatuvchilar. Demak, bugun 7-fevral 2025-yil. Ko'kcha Chorrahasida Shunon Nurafshon ko'chasi o'tuvchilarda yo'l yuzida BGM 002 do'konining navbatdagi filiali ochildi. Barcha opa-singillarimizni, ayollarimizni, onaxonlarimizni, buvijonlarimizni bemalol mana shu yerga kelishlarini so'rab qolamiz. Barcha siz bilgan, siz ko'rgan, sizni ko'zingizni quvnatadigan oshxona anjomlari deysizmi? Zalingizga, stolingizga qo'yadigan barcha idish tovoqlar deysizmi? Hammasi hamyonbop narxlarda. Tezroq keling, ulgurib qoling. Bugun mana shu ochilish marosimiga tashrif buyuradigan bloger bo'ladimi, aktyor, aktrisa bo'ladimi, show biznes vakillari bo'ladimi? Ulardan intervyularini e'tiboringizga havola etamiz. Bizdan uzoqlashmang. Malikaxon, keling, bir taklif bor sizga. Mana shu magazin, mana shu setni asoschilarini biroz mikrofon qarshisiga chaqirsak-da, ulardan tilaklarni eshitib olsak. Mehmonlar, yaxshi ish kelibsizlar. Mana bugundan boshlab shu maganimizni qadrdonlar uchun arzon narxlarda, chiroyli narxlarda qilib, sizlar shu mollarni xarid qilsanglar, biz xursand bo'lamiz. Qancha ko'p mol olsanglar, uylarga Alloh baraka keltirsin. Bundan buyon bir oy ichida mana shu oy oxirigacha arzon narxlarda, juda qulay narxlarda sizlarga qilib berishga harakat qilamiz. Skidka, katta skidka, kelinglar. Bir oy ichida olib qolinglar. Qilayotgan ishlarini farzandlarim barakotli, fayzli bo'lsin, omadli, shu yerda yaxshi savdolarni qilishsin. Olgan pasportini, olgan idishinglar uylarni yasatib, chiroyli mehmonlar o'tkazib, hamma kelgan yaqinlaringni stolini chiroyli qilib yasatishlariga yarasin. Ilohim farzandlarim yon topgani yaxshiligiga, o'zligini yaxshi kunlariga, yaxshi farzandlarini yaxshi kunlariga, yaxshi chiroyli insonlarga buyursin. Ilohim chetda yayrab yashnab barakali mehnat qilishsin. Sizlarni Ilohim ko'ylinglarni olishga harakat qilsin. Ilohim har sog'lik salomatlikka bo'linglar. Amin. Hammadan farzandlariga shunaqa yaxshi chiroyli do'konlar, ishlar, yaxshi nimalar, do'konlar ochib, yaxshi ish joylar ko'paytirishiga Alloh nasib qilsin. Hammaga shunaqa chiroyli farzandchilik kunlarga bizga ham borishga, bizga ham nasib qilsin. Amin. Salomat bo'linglar. Shu o'rinda men ham bir tilab qo'ymoqchiman. Xudo xolasa, mana shu magazinimizni 50-100 setlarni ochganingizda ham mana shunaqa yaqinlaringiz qatordan xato bo'lmasdan tabriklab ketish hammaga nasib ro'z aylasin. Hozir kelgan ayollarga o'zi ajoyib yangiligimiz bor. Bugundan boshlab 20-fevralgacha juda ham katta skidka bo'lyapti. Hosudlarni olib ketsanglar bo'ladi. O'sha aytgan gapingiz nafaqat uyni bezayga ko'r qo'shadi, baraka ham olib keladi dedingiz. Men o'zim bugun buni sinab ko'rmoqchiman. Mana shu do'kondan bir posuda xarid qilib, uyga borib tekshirib ko'raman. Agar aytganingizda baraka kelsa, har doim posudalarni mana shu yerda olamiz. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, barchalarni mana shu go'zal stollarga, shitir somsalarga, qolaversa mana bu shiriklarga taklif qilamiz.
Demak, mehmonlarimiz birin-ketin kela boshlashyapti. Hozir endi ko'rib turibsiz, mana bu ikkita latofatli qizimizni hozir mana shu do'konga kirsa bo'ldi, hech narsa qolmaydi. Lekin shundan oldin ularni bir fikrlari bilan, tilaklari bilan o'rtoqlashib olamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, rahmat. Biz bugun kelganimiz sababi ochilishda hamma narsalar skidka qilib arzonlashtirilgan ekan. Shu payt ovolaylik deb. Faqat bizda xolis xalq uchun, haligi mehmonlar uchun emas. Ha. Demak, shunda xos bizga berishmaydimi soch? Yo'q. Bu qizga bersa bo'ladimi? Ha, bu qizga bersa bo'ladi. Sen nomiga olaman. Avvalambor Zahra opa, tabriklayman. Bizani taklif qilganlar bugun. Xayrli bo'lsin, juda katta, hashamatli, bahaybat va ichidagi narsalarni ko'rib ko'zinglar quvnaydi. Barakali bo'lsin magazin, ilohim bundan ham ko'p filiallarni ochish nasib qilsin va bizga kelib mana shu qolib ketaveringlar arzon paytida. Shunaqa aka. Men hamma gapni bu gapirib Zahra opani tabriklayman. Magazinlari kattagina. Katta bo'lganiga qaramasdan ichlari hamyonbop. Bemalol kelishinglar mumkin, xavotir olmanglar. Hammani o'ylagan holda narxlar qo'yilgan. Yana ichkariga kirib talang bo'lmasin. Marhamat. Marhamat. Salomat bo'linglar, hurmatli mehmonlarimiz. Mana endi esa sahnamiz markaziga barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan internet tarmoqlarini portlatgan juftlik Mali Mashrabni Gulduros qarsagilar ostida taklif qilamiz. Marhamat. Hurmatli mehmonlarimiz, kim chiroyli o'ynasa, ichkaridan chiroyli sovg'alarni qabul qilib oladi. Mana shu tashkilotchilar tomonidan maxsus sovg'alar atalgan sizlar uchun. O'sha uchun chiroyli zo'r qo'shiqlar bo'lganda mazza qilib xuromanglar, o'zinglarni ko'rsatib, sovg'alarni olib ketishinglar mumkin bo'ladi. Barchamizni ko'nglimizdan joy olgan Yasmin Gulduros qarsagilar ostida marhamat. Nomidamiz siz yaxshi yuribsiz. Bolajonlar birgalikda o'ynaymiz. Mayli bo'ling siz omon, mana o'sha biz yomoni. Bo'lgandayam qandoq, jo'rligimiz bilinadi shundoq. Toki bori endi bola yaxshi, o'sha siz olamaro. Yorqinami qaro tunda, shu kecha kunduz bugunda. Ayib yaxshiligiz uchunda, boshimizda bugun balo. Yaxshi o'tiribsizmi? Bekini bina ichkariga kirib olib, tomosha qilib, bir ko'zni quvnatadigan, dilni yayratadigan, tilni sayratadigan mana shu bagimalar bo'ladi aslida bilsangiz. Yo'q, hozir bagima hozir. Men bagima ham bo'lmasa, menga ham bo'lmaydi. Men buni qattiq ishlashni bilmay qolasiz. Xo'sh, fikrlaringiz qalay? Men bularni azaldan, почти bir 10 yildan beri
klientlarim. Aha. Juda ham idishlari, hamma mahsulot, hamma narsalari ishonchli. Ketishdi, aha. Da. Chunki o'zim ishlatganman. Aha. So nima deyman yana? Mana bu navbatdagi filial ochilibdi. Yaxshi Qanaqa bo'lmaganlikka o'zgarishlar bor? emasdim. Qanaqa o'zgarishlar bor? Juda ham katta. Sifatiga baho beryapsiz. Ayol kishisiz, baribir tushunasiz bu narsani. Biz tushunmaymiz. Nimaga Yosh oilalarga nima deysiz? o'rganing, xotinga podarka qilib olib borsangiz yaxshi bo'ladi, voy. Endi olib borib turib ishlatmagan ekan, mana turgandan keyin nima kerak bor uni? Menimcha hamma ayollar mana shunaqa idishlarni yaxshi ko'radi. Men o'zim ham yaxshi ko'raman-da. Yiliga Xonadonimizda ko'rki, oshxonamiz ham ko'rki bezab turadi. Конечно. Tilanglar. Olib boring. Tilaylarim shu bundan ham buyuk anaqalarga erishsin. Aha, do'konlar ko'p bo'lsin. Hali ham ko'p-ku. Ha. Ya, просто ana yosh oilalarga bizga ham bir onima berib tursang aytib qo'yimda. Yangi uylanganlarga. Uni o'zlaridan so'raysiz. O'zlaridan Zahropadan bu. Zahropa bilsangiz bilarsiz, yosh oilalarga ham Zahropa, lekin rosa qo'llari ochiq ayollar. Ha. bersangiz, menga bersangiz, ancha baraka topasiz. Yaxshilab so'rasangiz beradilar, opa. Aha. Men To'rt qator she'r aytib bersam bersalar kerak. Mana birga aytolmaymiz, bo'shashmasdan. Yorim qo'qoni, panjarali do'koni. Mana yorim qo'qoni, panjarali do'koni. Hali kelsa ko'rasiz, qo'sh qovog'i muqomli. Hali kelsa ko'rasiz, qo'shi kuzim muqomli. Mana Kim chiroyli o'ynasa, kim chiroyli xirom qilsa, sovg'amiz bor degandik. Mana shu sovg'alarni hozir topshirish payti keldi, hurmatli azizlarimiz. Marhamat, Malikaxon o'zingiz taqdim etib qo'ya qolasiz. Opajon keling. Keling. Lekin shuni bu sovg'a sizga Bagiman Xonadon do'konidan maxsus sovg'a. Qabul qilasiz. Keyingi sovg'amiz ham tayyor turibdi. Kim chiroyli xirom aylasa, ana o'sha insonga sovg'alarni. Demak, hozirgina o'zlarining xohishlarini qilgan Jasminni biz hozir intervyuga tutamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, xushvaqt bo'linglar. Qanday haqida fikrlar? Ayollar bu narsaga o'ch bo'ladi. Juda ham o'ch bo'lishadi. Hozir chetdan ko'rib shunaqa yonvotdi, ichkari yonvotdi, bir ham chiroyli, ko'zga tashlanib oltin rangli. Bilasiz, oltin hamma yaxshi ko'radi, shuning uchun shunaqa kirgim kelyapti. Lekin kelmasanglar bo'lmaydi, aysa ayollar. To'q bo'ladimi, malaka bo'ladimi, yig'im bo'ladimi? Mana shu yerda olgan idishinglarga 100% javob bersam bo'ladi. Chunki haqiqiy san'atkorlar kelib xizmatda bo'lyapti, blogerlar. Siz ayniqsa legendalarimiz. Shuning uchun kelmasanglar bo'lmaydi, aysa ayollarimiz. Qabilinglar. Ijodiy muvaffaqiyat. Sizni xush ko'rdik. Ichkariga kirib olib, nimalarni ko'rib o'tiribsiz? Sizlar ayollar opasiga bilasiz, qayerga kirishni?
Assalomu alaykum. Juda yaxshimisiz? Ko'rganimizdan xursand bo'ldim sizni. Ishonsiz, bu yerdagi 90% man har haftaga olib ketib qolaman uyimga. Ana ko'zim to'lsa ham o'zim to'ymayman hech. Yangilik keladi olib ketaman, yangilik keladi olib ketaman. Kecha ham reklama qilib kelib olib ketmasa yana. Uyda o'ylanib, borsammikin, bormasammikin deb o'ylanib o'tirgan opa-singillarimiz nima deysiz? Voy tezroq olib ketmasanglar bo'lmaydi. Chunki andu kuni kelganimda 3 ta qolgan narsani uchasi ham oldinda voy mengacha deb qolish uchun qo'yildimi tez kelib avvalli. Bunaqa narx, bunaqasi chiqatda yo'q, faqat bagemada. Kelaverasizlar. Marhamat. Ilohim fayzli, barakali qo'shonlar bo'lib, klientingiz butun dunyodan ham ko'p ketsa, ilohim eng chiroyli qo'shnilarim sizlar uchun. Bugungi mehmonimizga hammanglar tanigan, Instagramda o'zini bir-biridan bo'lgan chiroyli gullari bilan mashhur Bonu Batirovna chiqibsiz. Do'konimizni ko'rib turganingizdan xursandmiz. Qanday ochilishlar yoqdimi do'konimizda? Yangi do'konimiz har doimgidek ideal. Zahra opam bir 3 yildan beri taniyman. Hamma videolar mana shunaqa ideal edi. Bu ham shunaqa bo'ldi. Rahmat, yoqqanidan xursandmiz sizga. Bu yerda opalarimiz bor. Men ko'pchilikni ko'rdim. Malika opamni ko'rdim ichkarida menimcha. Sevinchon hamma kesin ochilishday bo'lish kerak. Mazza qilib o'ynash kerak. Endi shu ashulalarni sizlar uchun marhamat. Boya ko'rmang izimni, qanday tushuntiray senga.
Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Qalay, ochilishlarimiz yoqdimi sizga? Judayam chiroyli, fayzli bo'ldi. O'rtog'im o'ziga o'xshagan. Magazinlari buyursin, rosa havas qiladigan anaqa bo'ldi, ochilish bo'ldi. Bizdan oldin ham kuzatardingiz, to'g'rimi? Bizga podpisan bo'lgansiz, bizdan narsalar olgansiz. Klientimizasiz, qalay bizning narsalarimizni? Judayam zo'r. To'g'risini aytsangiz, sizga skidkada narsalar qilib beramiz. O'z skidkada olaman har doim. O'zimni qarindosh urug'im, hamma anaqani ta'minlaymiz. Chunki biz ochilish u ancha yillardan oldin nima qilib ko'p klient bo'lganmiz, o'rtog'im bo'lgan Zahro. Judayam narsalari zo'r, kачествоsi ham zo'r. Hech qachon ko'chadan narsa olmaymiz. Shu yerdan har doim nima yangi kelsa olamiz. Rahmat. Faqat yaxshi gaplar eshitganmiz, anaqa qilib tavsiya berganlarimizda ham. Kelinglar. Narsalari zo'r. Rahmat sizga, chiroyli tilaklaringiz uchun, o'tiklaringiz uchun. Barakasini bersin bu yoqda. Qalay, telejon ochilishlar yoqdimi sizga? Rosa chiroyli bo'ldi, mazza qildik. Hammasini gap yo'q, yaxshi. Biz ham ko'p olib turamiz. Bizga podpisansizlar, biz ham tutasizmi? Juda yaxshi, gap yo'q bizlarga. Zakon qilgan gap yo'q. Ular uzoq bo'lsin. Juda hech qanday unaqa tushunmagan, narxlari ham juda a'lo. Biz ko'p olamiz narsalardan. Yaxshi. Rahmat. Shu samimiy o'tiklaringiz uchun, tilaklaringiz uchun sizga shu yerdagi bitta bagaman skidka qilib beramiz, keling, tanlasangiz bo'ladi. Bemalol. Sizga rahmat. Do'konimizga ko'p kelib turinglar, xo'pmi? Xudo xohlasa, chiroyli bo'ldi lekin maza qildik. Rahmat. Yo'qaridan xursandmiz. Sizlar xursand bo'lsangiz, biz ham xursandmiz. Maza qildik. Rahmat. Rahmat. Savdolarni bersin, deb chiroyli. Assalomu alaykum, xush kelibsiz bizning do'konimizga. Qalay, ochilishimizga yoqdimi? Juda ham chiroyli, juda ham fayzli. Men o'zi juda ham postudalarni yaxshi ko'raman. Lekin hech qayerda yo'q postudalarni shu yerda ko'rdim. Biz oldingi klientlardanmiz, Zahroni, Zuhrapamgilarni endi mashinadan chiqmaymiz. Xudo xohlasa, ko'p kelib turinglar. Sizlarga eng chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xudo xohlasa, rahmat. Sizlarning do'konimizda yana kutib qolamiz. Rahmat. Kelganingiz uchun bersin. Barakalarni bersin, rahmat sizlarga.
Kelinglar bir ovoz bilan mana shu kichkina shirin qizimizga bera qolaylik. Marhamat, sovg'ani qabul qilib oling. Tabriklab qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hurmatli mehmonlarimiz, keyingi mehmon san'atkorimiz, xalqimizni suygan san'atkori marhamat Huminaxonim Mirhamidova Gulroz qarsakiylar ostida. Hurmatli qadrdonlarimiz, salomatlisizlar, hammalar xush kelibsizlar. Bugun hammamiz uchun qadrli bo'lgan insonlarimizni yana bir go'zal ochilish marosimiga yig'ilganmiz. Men bundan juda ham xursandman. Hissamiz qo'shilayotganidan xursandman. Hammani xush ko'rdik. Zahroxonim, go'zalim, tabriklayman. Martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin aslida. Siz juda ko'pchiligimizni qalbimizdan juda chiroyli joy olgansiz. O'zingizni shirin so'zlaringiz bilan, mehringiz bilan, hurmatingiz bilan siz juda ham yaxshi insonlarning farzandisiz. O'shaning uchun ham ishlaringiz doim oldiga yuraveradi. Hamisha hammadan chiroyli duolar olib yurish nasib bo'lsin. Sizga boshlagan ishlaringiz xayrli bo'lsin. Yangi do'konlar muborak bo'lsin jonim. Bundan ham keyingi yil Xudo xolasa yaxshi klientlarga ruschasiga yetganda ega bo'lib yuraveramiz. Sog' bo'linglar, hammamiz Zahroxonimni tabriklaymiz. Butun chiroyli qarsak bo'lsin ular uchun. Sog' bo'linglar, rahmat. Voy jonim, xush kelibsizlar yigitlar. Sizlarni ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat qilaman. Umidvaran sizni yaxshi ko'raman. Rahmat jonim, katta yigit bo'ling. Sizlar uchun qo'shiqlar. Rozi bo'linglar, Baktımı kılan utanır, utanır günler. Yaşar baksız baktımı kılan. Eğmenin yadaşken biçare baktım. İsleter seni ok atır günler. Eğmenin yadaşken biçare baktım. İsleter seni ok atır günler. Ölsen yüreğe dağım var mening, dağımdan qolgan bir bağım var mening. Ölsen yüreğe dağım var mening, dağımdan qolgan bir bağım var mening. Unutish uchun o'tsa ham yillar, eslar seni o qadar günler. Hop, qalay assalom, xush kelibsiz. Bizning do'konimizga qalay ochilishlar yoqdimi? Yangi do'konimizni. Zo'r, hammasi yaxshi. Aha, yoqdimi? Servirovkalarimizdan xarid qilibsiz. Qalay, qanaqa chiqdi? Yaxshimi? Sifatlari, narxlari. Narxlari ham zo'r. Rahmat, yoqqanidan xursandmiz. Xayrli bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga ishlatinglar. Sizlarga ham omad. Sizlarni yana do'konimizda kutib qolamiz. Dilami? Xo'sh, bu bagemalar haqida bu. Ayollar nima deydi? Siz ham bunaqa narsalarni ishqiboz bo'lsangiz kerak. Ayollar hech qachon ishqiboz bo'lmaganman-u, lekin shu Zahro opam bilan tanishganimdan beri ishqiboz bo'lib qoldim. Chunki turmushga chiqqandan keyin, turmushga chiqishdan oldin, turmushdan keyin ishi tushar ekan deb bunaqa narsalarga yurganman. Undan keyin mana kelib Zahro opam bilan tanishib, reklamalarda qatnashib keyin qiziqib qoldim, to'g'risi aytsam. Qarasam, haqiqatdan ayollarni nima xursand qiladi? Asosan mana shunaqa idish-tovolar xursand qiladi. Men o'ylayman, sevganinglarga, onajoninglarga, xotininglarga ikkilanmasdan shunda pastudalan so'g'ib qilaverasizlar. Eng xursand qiladigan narsa menimcha idish-tovoq bo'lsa kerak. Bugun o'ysam oldingizmi biror nima hamyonbop narxladi? Yo, men hozir endi keldim, endi men o'zi hozir kelib olib ketishim shart emas. Men любой время Zahro opa ketyapman desam, hozirda keling. Sizga odam ko'pligidan bu, odam. Mayli. Bu nima? Bo'ladigan holat endi bu. Hali turtilib ishlar. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon, sizlar ham sog' bo'linglar. Do'kon ochildi, bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi.
Seni görüyorum, yolunda bugünküler, gözleri yüreğimde aynalar kalgınlar. Seni görüyorum, yolunda bugünküler. Fayzli insonlarning kechalari ham shunaqa fayzli bo'ladi, ilohim sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Yana bir bora omad so'rayman nimaga Allohdan. Mashhurjon sizlarni ko'rganman, juda ham xursandman. Kelin boshi shu joyda aytib qo'ying, biz baribir yaxshi narsalarni aytishimiz kerak. Masalan, ijodiylarni kuzataman. Malatsilar. Juda ham zo'r. Xudo xolasa bilmaganlar, bularni ham profillariga kirib bir ko'rarsizlar, mashhurjonlarni ham. Gap bo'lishi mumkin emas. Sog' bo'linglar. Chiroyli qarsak bo'lsin bular uchun. Muborak bo'lsin bayramlar bilan azizlar. Sog' bo'linglar. Umidaxonim Mirhamidova Gulduros Hasigina Salxo'shlar ustoz san'atkorimizga. Malika opa, bugungi ochilish zo'r bo'ldi. Yorvordik o'zi ham. Nima deb o'ylaysiz? Biz ham zo'r bo'ldi, lekin yorvordik. Hamma xursand bo'ldi, glavnisi. Allohga shukr. Bugun Bagima 002 do'konini katta filial ochilishi marosimi bo'ldi. Barcha san'atkorlar keldi, blogerlar keldi. Zahro opani hurmatlari balandligidan barcha o'zining yaqin do'stlari, yaqinlari kelishdi. Allohga shukr, zo'r bo'ldi, rosa fayzli o'tdi. Tortlar kesdik, shirinliklar yeyishdi. Hamma xullas ochilish marosimi alohida mavzu bo'lib qoldi. Bu yerda kelgan mijozlar pasudalarni shu kunni o'zida, ochilish marosimini o'zida ancha-muncha viloyatlardan ham kelib yig'ishtirib olib ketishdi. Qoyil, lekin barakasini bersin. Zahro opaga va mana shu do'konga omad tilab qolamiz. Mashrab aka, muzikalarni yorvordingiz. Rahmat. Zo'r bo'ldi. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Mana Bagima do'koniga keldik. Bugun ochilish marosimiga juda ham xursandmiz. Nima deydi, sizlarga baraka tilab qolamiz. Bunaqa filiallarni ko'prog'ini ochinglar. Kelajakda o'ylaymanki, hamkorlikda hali ko'p ishlaymiz. Xudo xolasa. Biz ham reklama qilishdan charchamaymiz, lekin mahsulotlar reklama qilishga arziydi. Sababi sifatini ham mana ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Hammaga tavsiya qilaman. Sizlarga omad. Rahmat, Fataqon. Charchamayman. Sizlar yana shuna hit qo'shiqlar kutib turamiz. Hammani o'ylatadigan. Rahmat. Ochilishlar. Charchadingizmi? Odam vobshe ko'p bo'ldi. O'ylamadik lekin biz. Bunchalik bo'lib ketadi deb o'ylamadik. Odam o'zi ham ag'darilib keldi. Ag'darilib, yog'ilib keldi. Ana telefonlar qilib tashlashdi. Ochildinglarmi deb. Xudo xolasa kutamiz bu yog'iga hammanglarni chiroyli Bagima servirovka, skidka, bomba narsalarni Xudo xolasa o'zingizga yoqqanini olib ketasizlar inshaalloh. Doim shunaqa ko'p, har doim xaridorlarimizga, klientlarimizga ko'p bo'lsin. Ilohim barakamizni arimasin do'konimizdan. Ilohim. Hammani xursand qilib yuraveraylik. Hammani yaxshi ko'ramiz, sizlarni kutamiz. Bagima. Chiroyli ochilishlarimiz bo'ldi. Hamma xursand, siz ham xursand, biz ham xursand. Endi duo qiling, ilohim shunaqa ochilishlardan milliontasini qilib va yana 50-chini ham ochib yuboraylik deydigan darajaga kelaylik ilohim. Ilohim aytganlaringiz kelsin, kelganlar hammalari yaxshi duolar qilib ketishsin. Ilohim duoligi ularga ham ijobat bo'lsin. Bolalarimni topgan tutgani shunaqa yaxshi, chiroyli do'konlar ochishga, xaridorlarni xursand qilishga, chiroyli haligi mollarni narxini tushirib,
hayit bayramlariga ham mega skidkalar qilishlikni nasib qilsin. Iloyim olgan, kelgan xaridorlarni hammasiga rahmat. Hammalari yana qayta kelishsin. Kelganligidan biz xursandmiz. Ularni topgani, olgani buyursin. Bu yoqda bolalarim ham topgan, tutganlari yaxshiliklarga, shunaqa xaridorlarni xursand qilishlarga yetsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammanglarni shunaqa kunlarga ko'p-ko'piga yetkazsin. Amin. Allohu akbar. Ana nimani olib chiqish kerak? Mo'ylov yo'q bugun. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bilganimda mo'ylovlar taqib qo'yadi. Qo'shimdan chunki yerda hamma ayol kelganda ayolni sevadi. Bu raqqosimiz ham bor shekilli, mayli. Zahro opam ichkarida menimcha hamma mehmonlarga qaryaptilar shekilli, lekin men shu yerdan turib dil izhorlarimni izhor qilib qo'yaman, videoga olasiz, keyin uyda ko'rib oladilar, qo'yib. Xayrli bo'lsin ochilishlar. Zahro opa tabriklayman. I love you. Juda ham samimiy ayolsiz, sizni boshqacha hurmat qilaman. O'zi odatda ko'p ochilishlarga tashrif buyurmayman, lekin Zahro opamga men o'zim telefon qilib, Zahro opa ochilishingiz qachon? Ochilishingiz qachon? Men o'zim boraman yoningizda, xudo xolasa. Sal kechikib xafa bo'lmaysiz. Endi bolali hayot o'tchinasiz deydi. Xayrlisi bo'lsin, do'konlaringiz ko'payaversin. Samimiy, juda samimiy ayolsiz. Bir haligi mammasiragan, kiprlangan ayol emassiz-da. Tegi ko'rgan ayol o'zi shunaqa bo'ladi. Bu ota-onaning tarbiyasidan deb o'ylayman. Umringiz uzoq bo'lsin opajon, sog' bo'ling. Qachon qarama borsak, keling Xonzoda, nima kerak? Mana Xonzoda deb turadigan mard ayol Zahro opa. Shuning uchun ham ishingizda barakasi bor-da, opa. Xo'p, o'ynaymizmi opalar? Tayyormisizlar? Raqs qilishimizmi? Mana muxlislar bor bolachalik ekan. Bo'ldi, ketdik. Bo'lmasa raqs qilishamiz birga. Labirinjon. Voy, ovqatingiz pishdimi? Pishib qoldi, oyijon. Voy, ko'rsin tushavering. Sizlar Alloh qo'ysin. Xush kelibsiz do'konimizga. Qalay ochilishlar? Zo'r, sizlarga yoqdimi? Bizga zo'r yoqdi. Sizlarga ham rahmat kattakon. Rahmat. Men endi nima deyman? Shu Bagima 002 do'koniga, oila a'zolariga, yaqinlariga, shu do'konda ishlaydigan barchaga omad tilayman. Shu do'kon savdosi yaxshi bo'lsa, qolganlarga hammaga, ishchilarga ham, xodimlarga ham yaxshi bo'ladi. Bu uchun savdo yaxshi bo'lishi uchun halol va yaxshi egalar kerak, xo'jayinlar kerak. Albatta, Bagima 002 ning egalari, основательlari juda ham yaxshi halol insonlar. Halol, chiroyli, yaxshi inson bo'lganliklari uchun bugun ochilish marosimi juda ham fayzli bo'ldi. Menimcha, shunaqa deb o'ylayman, chunki hamma joy-joyida bo'ldi. Xullas, omad va bizani kuzatishda davom etinglar. Bizlar Bagima 002 bilan doimiy hamkorlikdamiz. Bizdan uzalashmaydi. Rahmat. Rahmat, assalom. Nimaga kech keldingiz? Syomkalarim bor edi. O'zi hozir ham syomkam bor. Hurmatlari bo'lgani uchun orasidan vaqt topib yetib keldim. Tushunamiz. Qalay do'konimiz yoqdimi sizga? Kattaliklari, yangi do'konimiz narxi zo'r bo'pti. O'zi menga bu yoqni hamma idishlar yoqadi. Har doim juda ham chiroyli idish topib keladi. Katta bo'lgani yaxshi bo'pti. Hamma narsa bor. Bittada kelib ishligini bitirib ketishadi. Bu do'kondan olamiz, bu do'kondan olamiz demaysizlar, to'g'ri shu yerga kelaversanglar, hamma narsa bor.
Xudo xolasa yoqqanidan xursandmiz. Rahmat. Sizga ham rahmat shunchalik kelganingiz uchun. Xudo ham xolasa rahmat. do'konimizda sizni ko'p kutib qolamiz. O'zim ham uyimga olganman. Sifati zo'r. Endi mana shuni olganman, voy, qo'limga tushganini qarang. Xuddi shundan olgan edim. Yaxshi kunlaringizga ishlating. Rahmat. Yaxshi ishlanglar. latofatli mehmonimiz Feruza Normatova. Men aytyapman. Assalomu alaykum. Feruza opa, xush kelibsiz. Yaxshimisizlar? Va nihoyat intervyu olishga erishdim. Va nihoyat. Charchamayapsizlarmi? Rahmat, o'zingiz yaxshi keldingizmi? Kech keldingiz Feruza opa. Nimaga? Rosa kech keldim. Istoriyaga kiryapman. Qarasam odam ko'p. Qaravonman, hamma o'ynab yotibdi. Bo'tga sig'mayman men dedim. Odam shunaqa ko'p keldi. Shunga bemalol bo'lganlarida, Zahra opa ham sal nafas rostlaganlarida bemalol kirib boraman deb atilab kech keldim. O'zlarini mana tabrikladim. Haqiqatan juda chiroyli ochilgan bu magazin. O'sha ochilayotgan jarayonlardan beri bilamiz, haqiqatan xalqbob, narxlari juda ham zo'r, arzon va sifatiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Ha, to'g'rimi? Ha deng. Malades. Xo'p deng. Yangi do'konimizga tilaklaringiz, niyatlaringiz. Ilohim barakali bo'lsin, xayrli bo'lsin. Mana hozir ochilish bo'lgan bo'lsa ham, hali ham odam kelib yotibdi, tugamayapti. Doim shunaqa bo'lsin, barakali bo'lsin. Har doim xalq xizmatidan charchamanglar. Rahmat. Men ham fikrlariga qo'shilasan, boshqa ilojing ham yo'q. Kelganingiz uchun hammanglarga rahmat. Bagima non-12 do'konimizda yana sizlarni kutib qolamiz. Bo'lsin. Qani bolajon o'ynaymiz-a? Maza qilib o'ynaymizmi? Bugungi bizning mehmonimiz shunaqa chiroyli latofatli aktrisamiz Zarina opa va hamda Bahrom aka bo'ladilar. Xush kelibsizlar. Endi bilmasa aytib beraman deb turibman. Biladi, xavotirolmay biladi. Xush kelibsizlar. Sizlarni do'koningizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Nimaga bu kech keldinglar? Hamma ketgandan keyin. Shunisi bilan qizda hamma ochishga kelsa, biz yopilishga kelamiz. Mayli. Qalay do'konimizda yoqdimi? Ha, o'z do'koningizda bizni mamamchi men 2 yil oldimmi narsa olib ketganman. Sinimni to'yiga sarpalarni, idishlarni shu yerdan olib ketganman. Do'koningizda o'zida har doim nomer 1 bo'lgan.
endi katta bo'lib bundan ham вообще zo'r bo'ladi xudo xohlasa. Xudo xohlasa, qanday kelgan do'konimizga o'rtoqlarimizni blogerlarda turistlarda ko'rdik, misol ham kelibdi. Ozgina ishlarimiz bor, kech qolib ketdik, lekin keldik shunday bahona qilmasdan. Zahra opamni hurmat qilamiz. Zahra opam yaxshi insonligi uchun ishlar doim idish bersinlar deb yana maqtayapti. Yo'q, kerak emas, yo'q. Plyusga olib qo'yasizlar bu narsani. Idishga emas. Men juda ko'p mana kompaniyalar bilan ishlaymiz dedi. Baribir solishtirasiz muomalasini, boshqa narsasini. Shu tomonlama men juda ham hurmat qilaman. Har doim ishlariga baraka bersin. Bundan ham ko'p joylar ochsin. Bundan ham klientlar ko'p bo'lsin. Xursandmiz Zahra opa uchun. Juda ham Zahra opa shedri ayollar. Men hurmat qilaman. Zahra opadan 100 ming so'rasa $8 beradigan ayol shu. Ertaga pul so'rab bormi yana uylariga? Idish ham bermaymiz, lekin buni joyiga qo'yib qo'yavering. Savollarim tugadi. Kelganinglar uchun rahmat sizlarga. Rahmat chaqirganinglar uchun. Sizlarni ko'p kutib turamiz. Kelamiz. Qolamiz, kelib turinglar do'konimizga. Xohlasa yana kelamiz. Mana shu bola tadbir boshlagandan beri bitta ashula aytaman deydi. Bir juft. Marhamat. Qaytdim ko'chatdan, senga aytdimmi yo'q. Baxtliman men To'y kuygan senga bos, to'y kuygan men xolos. Endi seni yo'ling bor, jon jon, ko'zlaringdan yoshga oqadi marjon. Vaqt shoshilmang. Ochinglar bilan. Och beringlar, ha? 1, 2, 3. Hammamizga yetadi ishqilib. Qani o'zi kiyib bersin. Ana, onajon tashib beradi. Давай, olinglar videoga. Давайте. Onajon 1, 2, bismillah. Yangi joylar muborak bo'lsin.